Sog'lom avlod va barkamol avlodni kelajak poydevori sanaymiz. Toshkent viloyatida ham yoshlarning ta'lim-tarbiya olishlari, bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishlari, sport bilan muntazam ravishda shug'ullanishlari uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda. Shuningdek, o'quvchilarni maktab davridayoq kasbga o'rgatish, biror hunarni egallashiga ko'maklashish maqsadida to'garaklar faoliyati kengaytirilmoqda. Bugun Ravshan shahrida umumta'lim maktablarida ta'lim tarbiya olayotgan 8,5 ming nafardan ziyod o'quvchilarning 3,5 ming nafardan ortig'i 5 ta muhim tashabbus doirasida tashkil qilingan to'garaklarga qamrab olingan. Ular ishtirokida mustaqil yurt farzandlarimiz shior ostidagi ko'rik tanlov maktablar va hududiy bosqichda o'tkazildi. Uning shahar bosqichi Barkamol avlod bolalar maktabida tashkil qilindi. Qizg'in va murosasiz o'tgan tadbirda madaniyat va san'at, sport, kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanish, kitobxonlik, uchilik yo'nalishlarida o'zlarining iqtidorlarini ko'rsata olgan yoshlar g'olib va sovrindor bo'lishdi. Ularga shahar hokimligi tomonidan diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Adabiyot sohasiga qiziqaman. Bundan tashqari, ushbu Barkamol avlodda qo'shimcha ingliz tili va rus tili fanlarini o'rganib kelaman. G'oliblik menga alohida mas'uliyat yuklaydi, ko'proq ishlab ustozlarimning yuzlarini yorib qilaman. 32-chi umumta'lim maktabining 8-ba sinf o'quvchisi. Tikishga, to'qishga qiziqardim. Bizda bu qiziqishimga bilgishgani uchun mana bu to'garakka berishgan. To'garakka borganimdan keyin bilmaganlarimni o'rgandim. Tadbir doirasida o'quvchilarning qo'l mehnati hisoblangan hunarmandchilik mahsulotlari ko'rgazmasi namoyish qilindi. San'atkorlarning yoshlar bilan uchrashuvlari tashkil etildi. Madaniyat va san'at yo'nalishidagi to'garaklarga qatnashuvchi o'quvchilarning kuy-qo'shiqlari, raqslari ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi. Mana shu tanlov orqali biz ularni ozgina bo'lsa ham maktabdan tashqari ta'limga jalb eta oldik. O'zlarini qiziqishlari bo'yicha kasb-hunarga yo'naltirib, ularga motivatsiya bera oldik degan niyatdamiz. Bunday ko'rik tanlovlar albatta yoshlarni yangilikka intilishga, izlanishga undaydi. O'ziga nisbatan ishonchini oshiradi.